internet tarmog'ida rustamjon domla degan bir yigit uch to'rt kun oldin ma'ruza qilibdilar faqat erkaklar eshitsin oramizda ayollar yo'qmi deb turib hazil omuz ma'ruza qilib ayol kishining haqlari haqida gapirib ayol kishi erini kirini yuvishi erini xizmatini qilishi ovqat pishirib berishi ayolni vazifasi emas deb chiqish qilidilar afsuski shu yigitimiz juda katta xato qilibdi siz hattoki tayyor ovqat olib kelib berishingiz kerak uni vazifasi emas ayolni emas deb internetda shunaqa so'zlarni aytibdilar endi shu odamni qizi bormikan meni savolim borda shu odamga chunki qizi bor mana bu yerda o'tiribsizlar otalar qizlarimizga aytamizki bolam qizim eringni xizmatini qil kamtar bo'l eringga yaxshi gapir qaynota qaynonangni xizmatini qil biz shu vaqtgacha shu gapni gapirib kelganmiz bundan keyin ham gapiramiz eringni xizmatini qil duosini ol o'zimiz ham qiz chiqarganmiz har kelganda qizimizni qulog'iga solamiz bechora ilgari onalarimiz mehnatdan qo'llari qavarib ketgan ba'zi bir onalarimiz aytishadi kir yuvish uchun bola chaqani kirini kunlab yig'ib qo'yib qozon ilib suv ilitib yarim kunimiz kir yuvish bilan o'tib ketgan bizni onalarimiz buvilarimizni orzusi ham havasi ham shu bola chaqa ro'zg'ori eri bilan bo'lgan ovqat qilib berish kelinni ishi emas agar sizga rahmi kelsa keyin qilib beradi degan gaplarni gapirishlari go'yoki shu vaqtgacha ustozlar katta ulamolarimiz buni bilmay qolganu kitoblardagi shu gapni ko'rmay qolganlaru bu kishi ko'tarib chiqibdilar bu nimaga xizmat qilyapti ulamoni so'zi aqlchilikka xizmat qilish kerak inoqchilikka xizmat qilish kerak yana oilani mustahkamligiga ya, xizmat qilish kerak shuning uchun azizlar bugun borib aytaylik ona qizim eringni xizmatini qil duosini ol qaynota qaynonangni xizmatini qil o'sha ro'zg'or xizmat xizmatdan darajang baland bo'ladi ro'zg'oringda eringga qilgan xizmating bu ibodating bolam deb turib shu paytgacha aytib kelganmisiz bundan keyin ham aytaveringlar endi bunaqa yanglish ishlarni bu katta bir jamoaga olib chiqib u xos gap bor om gap bor u xoslarga aytiladigan gap bor umumiy maydonda aytiladigan gap bor shu narsani men bir to'g'ri tushunish ma'nosida aytib qo'yyapman